Ketolmani zo'rini topib berdimu, kelishimga hojat yo'q ekan, доставка si bormikin bilan ish qilib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamasizlar? Kelin bola taklifnoma kerak edi bizga. Mana Xitoyda ishlab chiqarilgan taklifnomalarimiz, gullari tabiiy. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Konvertli, yangilik, hali hech qanaqa dugonasi tarqatmagan. Faqat yangilik. Faqat Bitta bo'lishadimi? Bitta bo'ladi. Kelin bolaga qaysi biridan olsam bo'ladi? Доставка xizmatlarimiz ham bormi? Доставка xizmatimiz ham bor. O'zi kelib yurishni hojati yo'q ekan, a? Onlayn заказ. Instagramlar ham bormi? Bor, Marg'ilon FK. Marg'ilon FK. Shunga obuna bo'lib qo'yganimda kelib yurmasmiz sug'di kunida. Yana qanaqa yangiliklar bor senda? Kuyovlarga bor. Kuyovlarga bormi? Keling, yozilganlarni ham ko'rsataylik. Yozilganlar ham bormi senda? Assorti rosa ham ko'p ekan. Mana. Bular yozilgan, Ha, tayyor, a? yozilgan. Bu 300 so'mliklar, mana bu 600 so'mliklar. O'zlariga ham, onalarga ham yozdirsa bo'ladi. Bu zarlilar. Buni bag'dan ko'rsatib olsangiz, bu kichkinalar, bu Bo'ldi seni.